jannatda jannatiylarni bozori bo'a bozor bo'lar ekan yani. jannatda bu sahih hadislarda kelgan jannatiylar o'zlarini ahillari bilan chiqib to'planadigan juma kunida bozorga borar ekan o'zaro hayotda bo'lgan ishlarni o'tirib gaplashib suhbatlashganda shamol esar ekan shimol tomondan deyigan allohu alam shamol esganda haligilarni chiroyiga yana chiroy qo'shilib uyiga qaytib borsa uydagi ahillari chiroylar yana ham ziyoda bo'lib qaytib kelsa deb kutib olar ekan bozor bo'lar ekan jannatiylarga beriladigan ne'matlar mana quurlar bor ekan jannatiylar hech qachon maza bemas gap xudo behuda so'zlarni eshitmas ekan chunki bu ham mashaqqat ekanda bu quurlar işte. beriladi ularni suvaklar ko'rib turadi terisidan rangi chiroyliligidan deydi lu'lu yashirilgan gavhardek tuxumdak deyiladi rangi oppoq bo'larekan birodarlar ko'zlari ohu ko'zlardek bo'ladi deydi yashirilgan tuxumdek bo'ladi rangi nimaga yashirilgan tuxum ulamolar shu oyat bilan taidlab aytadiki agar o'rmonda katta bir daraxt bo'lsa juda bir baland daraxt bo'lsa buni ustiga faqat eng katta qush insoladi soladi deydi u inga faqat qush chiqaoladi va o'zini qo'ygan tuxumini ko'rishigan faqat shu qushga berilgan xuddi shunga o'xshagandek yashirilgan degani hur ayinlarni hojasidan boshqa hech kim ko'rmas ekan olloh shunday qilgan ekanki buni huri faqat o'ziga ko'rinarekan kirib kelaverasiz meni jannatimga ko'ryapsizmi bizi aqlimiz bog'liq qimaydigan alloh taolo hal qilib qo'ygan bu mmolar ularda najosat degan narsa bo'lmaydi hayz nifos degan narsa bo'lmaydi axlat degan narsa bo'lmaydi hid yomon qush hud degan narsa bo'lmaydi bi ular doim tayyor bo'ladi va har safar deydi bikir bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam qizlik holatda bo'ladi deyiladi kishilarni qilgan amallariga qarab alloh taolo bularni sonini belgilab beradi rivoyatlarda keladi bitta xurga bitta qurga yuzta sho'ri beriladi deydi sho'rilar ham yani, mana shu ayolni o'rnida hojasiga xizmat qiladi agar shu sho'rlardan bittasini dunyo osmoniga chiqarib qo'ysa deydi ulaolar buni chiroyliligidan olloh shunikin deb sig'ib olishlik darajasida chiroyli bo'ladi quraynlarni og'zidan bitta so'ragi dengizga tushib kelsa dengizni suvi shirin bo'lib ketadidi birodarlar aqlimiz vovar qilmaydi haqiqatdan lekin ana shu mukofot ana shu joy bizni kutib turibdi alloh subhanahva taolo jannatiylardi jannatga do'zaxilarni do'zaxga hk bo'lgandan ilerde, keyin jannatiylarni kutganidan ham so'ragandan ham ziyoda qilib bergandan keyin ularga beradigan eng katta ne'matini moboro alloh aa jannatilarga rozi bo'ldinglarmi deb so'rar ekan ular albatta rozi bo'ldik deyishar ekan bundan ham kattarog'ini beraymi derar ekan alloh payvodigor bundan kattaroq yana nima bor desa bugundan boshlab men sizlarga hech qachon g'azab qilmayman meni g'azabim sizlarga bo'lmaydi alloh men sizlardan rozi bo'ldim